Davom etamiz. Avtomobil yo'llarida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalariga haydovchilarning qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni sodir etayotganligi, qasddan qonunlarni mensimasligi sabab bo'lmoqda. Yetmaganiga ushbu holatlarni tasvirga olib, o'zining ijtimoiy tarmoq sahifalariga joylab, boshqalarga ko'z-ko'z qilishmoqda. Nurafshon shahrida ana shunday holat aniqlandi. Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali tungi vaqtda aholini tinchini buzib, fuqarolar hayotiga xavf tug'dirgan holda ko'cha poygalarini uyushtirayotgan profil egasi va ishtirokchilari aniqlanib, tegishli organ xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Ushbu holat yuzasidan, ya'ni aholi tinchligini buzib, aholining e'tiroziga sabab bo'lib, ushbu holatni sodir etgan haydovchilarimiz, ya'ni chaqirtirildi. Ularning transport vositalari jarima maydoniga qo'yildi. Hozirda ular bilan profilaktik suhbatlarni olib boramiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu fuqarolarning ayrimlari haydovchilik guvohnomasiga ega ham emas. Ular boshqaruvdagi transport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi va ishtirok etgan haydovchilarga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Mutasaddilar tomonidan haydovchilarga bu kabi qoidabuzarliklarni sodir etish og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkinligi to'g'risida tushunchalar berildi. Nigora Elmurodova, Bosot Pasarov, Zamon informatsion dasturi uchun.